Taqdir taqozosi bilan ota-onasidan ajralib, mehribonlik uylarda tarbiyalanayotgan mehrga muhtoj bolalarni qo'llab-quvvatlash, ularga g'amxo'rlik ko'rsatish. Shu bilan birga bunday maskanlarda istiqomat qiluvchi o'g'il-qizlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga katta e'tibor qaratilmoqda. Bu borada prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan ustuvor vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Bu bolalarning har biri alohida mehr, e'tibor va parvarish. Eng asosisi tibbiy nazoratga muhtoj. Bolalar uyimizda tubdan o'zgardi. Juda ham go'zallashdi. Juda ham chiroyga chiroy qo'shildi. Taqdir taqozosi bilan bu maskanga kelib qolgan bolalarning birgina kulgusi uchun hamma narsaga tayyor tarbiyachilar bor. Ulardan biri Nilufar opa. Ertak qahramon libosidagi tarbiyachining shoumenlardan qolishmay, bolalarga quvonch ulashayotgan e'tiborimizni tortdi. Bu gal saxovatli insonlar tanlagan manzil Toshkent viloyatining Qibray tumanidagi psixofizik rivojlanishi buzilgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan tipdagi bolalar uyi bo'ldi. Ular homiylikda 2 qavatli yotoqxona korpusi kapital ta'mirlandi. Tarbiyalanuvchilarni yangi Yangilangan bolalar uyi binosiga ko'chirish munosabati bilan tashkil etilgan bayram tadbiri xayriya aksiyasiga hamohang bo'lib, barchaga xush kayfiyat bag'ishladi.